bir marta assalomu alaykum qizlijonlarma, hozir kiyimlashtirib, onajonim oldilariga ketibman. Endi kini jonimlar hali ham norim pishirishayotgan ekan. Endi esa ularni oldiga boraman, xudo xolasa. Va sizlarga bu video blog olaman. Qizlijonlar, hozir men onajonim uylariga keldim. Hozir uje kirib kelaman. Qani nima qilishyapti ekan? Mani ko'rib qolishmasa yaxshi bo'lardi. Chunki ularga surpriz qilib kirib kelardim. Menda onajonim kalitlar bor. Mana hozir ko'rsataman sizlarga. Gigant bor. Mana yashil ularniki, keyin eshikdan bor. Hozir ham kesimiz yozmoq. Ertaga ertalab bolalarni olib ketaman, maylimi dedim. Hozir onajonimni surpriz qilaman. Mən bu onamın kəlidləri. Uy. Assalamu alaykum. Я вас снимаю. Qanaqasiz yaxshi qizlar? Abdulloh bilan Yusuf oldiga keldim. Onajonim, Yoqutxon kenijonim. Qaraylar qanaqa norim qilishayotgan ekan, vabshe chiroyli. Mashalloh, onam. Muncha zo'r. Hozir senga olibdilar. Voy, bu charchamadinglarmi, Yoqutxon? Yo'q. Yaxshi tayyor bo'lganingiz. Tayyor bo'lganingizga mamam ham yaxshi. Bularni uyligida qaraylar qanaqa to'ppolon. Aha. Abdulloh, Yusuf. Yusuf. Yusuf, menga qarang, menga qarang. Bo'ldi, urushmanglar. Sizlar bitta katta tog'ora norin bo'pti. Yana bitta kichkinaroq tog'ora, bu vabshe qaraylar, bu tog'ora bo'lgani bilan yana unda qora bilanmi? Yana mamnaqasi. İyi hozimlar dekoratsiya qilishar ekan, chiroyli qilib. Mana men bitta esa sho'rva, sho'ralar isitishadi. Hozir qo'ying, bitta piyoz to'rayaptilar. Nima bo'yapti sizlarga, a? Ha, hozir. Opam hozir kesilsa. Uradi. Mashina bilan uradi. Farqi yo'q, menga farqi yo'q kimdi, men opamga aytaman. Ikkala bilan qil. Yusuf qildi deyman, mana shu Yusuf qildi deyman. Vot yaskoya, yaskoya. Men hazillashyapman, hazillashyapman Yusuf. Hazillashdi, bo'ldi. Yo Alloh. Shunaqa bo'ladimi? Bu bozor emas, bu qanaqadir raspradaja bo'lyapti bozorda. Mega raspradaja, tekinga narsa sotilayotgan deb bizda sho'rqa. Ushas. Yo Alloh. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qizlar, qaraylar qanaqa norin, mana chiroyli ukrasich qilishibdi. Xudo xolisi hozir endi sho'rvalari bilan chiroyli qilib yeb ko'ramiz, lekin ko'rinishiga mashalloh gap bo'lishi mumkin emas. O'zingizlar ham mana otsenit qilinglar. Kommentariyaga yozinglar, qanaqa chiqibdi, sizlarga yoqdimi, yo'qmi, lekin ko'rinishiga vabshe gap bo'lishi mumkin emas. Mana hozir sho'rvalari ham tayyor bo'ldi. Hozir endi norimni chiroyli sho'rvalari bilan yiyimiz, mashalloh. Bunday qilib hozir rasmga olmasam ham bo'lmaydi. Uxti, opa qo'llaringizda dard ko'rmasin, lekin shuncha bolalar bilan shuncha qildinglar, Alloh rozi bo'lsin. Biz adamimiz bilan bugun mazza qilib dam olib svidaniya qildik, opa. Rahmat. Shuncha qarab berganingiz uchun. Popurjoningiz bilan, kuyovingiz bilan svidaniya qilgandik bugun.
Mana bu norinimizani sho'rvaga solganimizda shunaqa ko'rinishda. Hozir endi yeb ko'rib, sizlarga anig'ini aytaman. Oxirgi rezultatda qanaqa ekan ta'miga. Qizlachalar, hozir endi biz yeb ko'ramiz onajonim bilan kenajonim qilgan norinlarini. Mana norinni olamiz. Salama, men to'g'risini aytsam norinni faqatgina sho'rva bilan yeyish yaxshi. Azgina piyoz solaman. Endi esa bismillahir rohmanir rohim deb tatib ko'raman. Bismillahir rohmanir. Yaqinda esizdami, rosa norin yedim kelyapti degandim. Daj anaqa testiga kirgandik-ku. Uni lekin sizni noriningiz opa. Maşallah 100 barabar yaxshiroq. Bunaqa norini anchadan beri yemagandim. Rasa zo'r chiqibdi. Xullas, yana bitta eng baxtli insonlardan bo'lib yeb o'tiramiz. Adamimiz bizni olib ketgani keldilar. Yomon kechiklar ekan avtobus, o'shanga bizni olib keta qoling dedim. Keldilar bizni olib. Hozir o'sha uyga qaytdik qizlar. Abdulloh nimadirdan nedovolni. Yusuf hammasi yaxshimi sizda? Ha, Yusuf davolni, hammasi yaxshi. Adamimiz bizni olib ketyaptilar. Olib keldilar. Tez keldilar olib ketgani. Endi esa Isom uyga boramiz. Men esa norin olganman. Ko'rib turganingizdek, rosa ko'p norin. Endi esa uyga borib, bolalarni cho'miltiramiz madasi, shart emasmi? Nima? Naql hozir endi ketamiz uyga inshaalloh. Qizlajonlar, yana bir marta assalomu alaykum. Men hozir uydaman. Kecha adamimiz bizni eson-omon olib kelvoludilar. Hozir ertalab soat 9 da tursam, bunaqa chiroyli qilib kiring. Ertalab degan? Sahar degan. Saharda. Bizga bunaqa chiroyli qilib. Mana hozir turdimi? Grinki pishirib beryaptilar. Mashaalloh, adasi zo'r chiqdi, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Bizga qanday yaxshilik qilayotgan bo'lsangiz, Allohim sizga 100 barobar qaytsin. Qarang, qanaqa zo'r, tutirlari chiqyapti, issiqqina. Bizda havolik ancha ozgina tashadi, ilib qoldi adasi. Ozgina ilib qoldi. Kecha adamimiz parkovka topa olmay, rassa aylanib yurdilar butun mashdagi mahallani. Keyin umantga qo'yib qo'ydilar. O'shatga men qo'yganimga, o'sha joyga qo'yganimga menga shtraf qo'yib qo'yishmoqchi bo'lishganda, o'shaning uchun ertalab turib mashdagi qo'yib qo'ydilar bet bo'shaganiga. Shunaqa qilib bizda havo shunaqa bo'ladi. Ozgina tiku yomg'ir yog'adigan havoga o'xshayapti adasi. Ertaga qor yog'adi. A, yo'g'i. Shunaqa qilib bizani ertalabki kunimiz boshlandi. Qizlar, men hozir yuzimni tozalab yuvib chiqdim. Kecha shunaqa qattiq charchaganimdan bolalar bilan biz televizor ko'rib uxlab qolganman. Yuzimni yumaman, makiyajimni. Hozir yuzimni chiroyli xot qilib chiqdim. Ko'rib turganingizdek uyimiz rossa bardak, bolalar YouTube ko'rishyapti. Bolalar mazza qilishgan. Kecha ojonnikida mazza qildinglarmi? Rossa ojonning nervlariga tegdinglarmi? Aha, men kecha qizlar ko'rishdi, qanaqa sizlar baqirib chaqirib yurganinglarni, sizlarni atata atata deb kommentariy yozishadi sizlarga. Yusuf? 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 Sizni Rinki bir de bitta Gulmira opa degan ayol bor ekanlar-da. O'shani qizlari sizni rasa ko'rish yaxshi ko'rar ekanlar. O'shanga salom deb qo'ying. Qayer? Ular hozir mana pijamaligini otishgan. Yangi toza kiyim kiyib olishgan. Paka men ularni yig'ishtirib o'tdi adamimiz. Rasa UFC ko'rish yaxshi ko'radilar. Mana UFC ko'rib o'tiribdilar. Bu ularni men ham yoqtiraman ko'rishi, faqat agar qiziq bo'lsa. Ano, popularniy boyetslar urushsa ko'rish menga yoqadi. Bizga adamimizni chiroyli qilib grinki tayyorlab berganlar. Uyimiz mana shunaqa ko'rinishda hozir. Adamimiz bizga choy tayyorlab bergandilar, grinkilarni pishirib, hammamiz o'tirib yeyib oldik. Yashtirib oldim ozgina joyini, lekin hali
oshxonani yig'ishtiradigan joylarim rosa ko'p. Rosa yomon ko'raman demish, naqa idish to'g'rilab o'tirsin. Menimcha pasida mukammalzgina to'lib qolgan edi uje. Shunaq qilib qizlar jonlar bizani domashniy vlogimiz boshlandi. Bilaman juda ham ko'pchilikka shunaqa vloglar yoqadi, oddiy oilaviy vloglar. Bu narsa qizu narsalar olishga harakat qilaman inshaalloh. Ungacha sizlar bizga like bosinglar, podpiska bo'linglar va kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni yozib turinglar. Hozir biz oilaviy o'tiramiz. Men ota bolani prosta chetdan qarab turibman-da, qaraylar qanaqa bir-biriga o'xshashadi. Nima kino ko'ryapsizlar desiz, hozir topaman. Menimcha sizlar hozir Marvel ko'ryapsizlar. Har doimgidek emas, taqa fantastika kinoni ko'radilar bolalar bilan. Bolalar ham yaxshi ko'radi. No, eng ko'pi o'zingiz yaxshi ko'rasiz-da, siz согласиться qiling. O'zlar yaxshi ko'rganlariga bolalarni bahona qilib, vashcha yana ham berilib ko'rib o'tiradilar. Nima ko'proq yoqadi? Oyshaxon bilan ko'rib o'tirish yoqadimi yoki Ada bilan kino ko'rish yoqadimi? Ada. Kulishini buni pismiqchani. U anti Abdulloh. Abdulloh nima qilasiz? Что рисуешь? Можно посмотреть? Мам, кече, оген гудислан еще отты. Мам, ты суши суши только пешешь, да? Нет, две сенты. На маке? Качем курсы-то? Мы дафы, я скажу, ты клад сенты скажешь. Ага. Туге генда, она, ты с буген неген курсы цы болер, кене? Боб, ты майн. И, смергон. И сын. Ага. Qizlarjonlar, hozir bolalarni bog'chadan olib ketgani keldim. Bizda mana shunaqa yomg'irli havo bo'yapti. Ertalab o'zi qor bilan aralash yog'di. Hozir esa O bilan. Mana bu erim bog' solan, du kristian va o'sib motivan solan. Du kristian sot. Hasqa yog'i malku akichon. Nima qiladi akichonni? Has kristianska yog'i akichon. Yog'i? Nimaga? Fahm bildiya. Sizga nima dediz akajonga? Naydi, foringa, duylitin dum gris. Uni qatti gapirmayman bolam. Nima qildi Abdulloh sizni? Malik bilan Kristian. Naydi, foytis bilan, foyta yog'i honnon. Ha, ko'rdingiz, ukes sizni himoya qildi. Kimdir sizga ahota qilmoqchi bo'pti. Kristian bilan Malik. Qizlar bolalar hozir kiyinyapti. Donni ovqati qolmagan ekan. Hozir magazinga borib donga ovqat olamiz. Donni ustiga qanaqadir narsa chiqib qolgan ekan. Tushunmayapmiz nima u. Anaqa xuddi nima edi, ana klishka o'xshaganda. Ну, klish emas, lekin xullas mana shishka paydo bo'lib qoldi. O'shanga hozir veterinarga telefon qildik. Yo'q, shapka kiying. Vaqtni nazначить qildik. Inshaalloh, keyingi hafta chorshanba kuni donni obaramiz. Veterinarga obarib, tekshirtirib, baholasa, xullas vaqtni belgilab qo'ydik inshaalloh. Endi Abdullohga ko'yni xotirjam bo'ldi. Abdulloh, endi ko'yningiz xotirjam bo'ldimi? Donni doktorga obarishimga. O'zi bolalar uxlash kerak edi, o'zi umuman hammamiz uxlashimiz kerak edi. No donni ovqat qolmaganiga adamimiz olib kelmadi, lestlardan chiqib qolib. O'shanga endi hozir pijamada yo'lga tushdik. Mana pijamada man. Bize bismillahirrahmanirrahim deyip yolga düştük. Vay bu köçede rasa yağmur yağıyordu. Bolayla tez tez oturayla. Davay davay tez oturayla. Davay Yusuf tez. Bolla hozir mazza qilib baliqlarni ko'rishyapti. Men ovqatlarini oldim donga. Bichida donimizning ovqatlari qolmagan ekan. Bo'ldi, ketdik. Unaqa urmanglar. U ham ketib ketdi. Ketdi, itga kirmang, hozir yiqitib yubordi. Bo'ldi, xayr, men ketdim. Odamman. Problema bo'lsa, men ni pricham. Men ketdim. Yo'q. Yo'q, u kerak emas bizga hozir. Qizlar, mana hozir donga ovqat oldik. Endi beramiz. Unga qanaqadir gudislar tipi oldik, krekerlarni. Hozir shundan berib ko'ringlar. Qilib magazinda nima bo'ldi? Abdulla bitta boladan lampochkalarni so'radim. Vroji ko'rinishi ikki kishiga o'xshayotgan. Lekin dovishi kimga o'xshayotgan?
Şun şey. Kız bana gökşirken mi doğuşu ki gel siz ne madediniz onge? Usen yasad. Uz bir şeydi? Man kapıdan. Почему диска сказал на как на, девочка? Как девочка. Угу. Потом тебе как ответил он? Ты спросил, ты девочка или мальчик? Оғыл баламысыз, қыз баламысыз деп сұрадыңыз. Хас, я хаяса. Узбекский. Узбекский. Это мы сын фасна. Не, ха. Как он? Ну, следующий раз, кейнгі сафар Абдуллах. Yani gayavu otak. Yok, soraşıp boptı mana kızıqıp soradız. Lekin keyingi sefer unaqa soramayın. Ular xafa bo'lib qolishi mumkin. U eta nekrasinaqa odamlar bor, o'g'il bola bo'lsa ham o'zini qiz bolaman deb o'ylaydi. No, unaqalarni hech qachon gapirmay, aralashmay ham ahamiyat ham bermay. Unaqa so'rab ham o'tirmay, xo'p? Ular shunaqa odamlar, g'alatiroq ularda u fikr qilish. Kurasın, ben de kayı çarptı gelin, apat söylüyorum. Hop mu? Ben de yiyorum. O şuna fiyo klipa. Fiyo klipa herif. Ne o şuna fiyo klipa. O şuna bir yiyo fiyo klipa. Yiyo bir klipa. Ne? Yo, Yusuf tahtın birin bop demeyin. Kesin. Ne? Ne vermiş? Küçük ağız, durak ne kadar şişki bari iken. Aha, mamu sütü ofta. İyi hantı pulu. Biz bollarni bog'chadan olib kelgani keldim. Qaranglar qanaqa bizda. Raduga. Chiroyli raduga. Qizlajonlar, hozir soat 12 da onajonimga kelgandim. Bu uje nechinchi kun bilmayman. Sekin-sekin azgina-azgina vlog olaman. Onajonim chiroyli qilib osh qilib qo'yibdilar. Bugun darsim soat 12 da tugaydi va o'zbekcha xontaxtada o'tirib maza qilib ovqat yeymiz. Bizga yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Yana bir marta qizlajonlar. Bilmayman, bugun uje nechinchi kun vlog olyapman. O'qishimga kelgandim. O'qishimga kelsam, o'qituvchim kasal bo'lib qolgan ekan. O'shanga endi hozir uyga ketyapman. Sinfda o'tirib dars qilsak bo'lar ekan, lekin sinfda o'tirib qolganman. Ko'z uyga bora qolay, chunki mana shu darsimizdan keyin 1 soat tanaffusimiz bor. Undan ko'ra uyga borib uyda dam olib, ovqat pishirib, qornim ham och ertalab ulgurmagandim, kechroq turgandim. Bolalarni toy kiyintirib bog'chaga olib borgunimcha vaqtlar o'tib ketdi. O'shanga endi hozir uyga ketyapman. Sizlarni juda ham qattiq sog'indim, to'g'risini aytsam, xudo xolasa yana tez-tez video vloglar chiqarishga harakat qilaman. Sizlar ham meni xafa qilmanglar, sizlar ham menga layklar bossinglar, kommentariy qoldiringlar. Bilasizlar, bu любой bloger uchun bu baribir juda-juda muhim narsa. Qizlajonlar, hozir bolalarga bitta narsa beraman. Bitta narsani kim yuborganini hozir aytmayman, chunki aytsam chinib qolishadi. O'shaning uchun yo'q, Abdulloh Jimmy. Hozir ularga ko'rsatamiz, anchadan beri kutishgandi. Endi Hakimaji. Abdulloh, nimaga ochdingiz ko'zingizni? Mamcha buchinib qoldi. Yuborganida Oyjon yuborgandilar. O'shaning uchun Oyjon deb aytmadim. Baribir Abdulloh sezib qoldi. Oyjonimizni bollarga hagivagi tikib, o'zlari tikib, opajonim ikkaloviga yordam berdilar opajonimga. Bollarga mashaqa chiroyli qilib hagivagi qilib berdilar. Xo'sh, nima endi? U bu narsa aytinglar endi Oyjon. Rahmat Oyjon. Rahmat Oyjon. Xursandmisizlar? Ya. Issa bollar bo'lsa, agar sizlarning ham farzandingizlar mana shunaqa jindicha hagivagini ko'rishadigan bo'lsa, yaxshi ko'radigan bo'lsa, bizga kommentariyga yozib qo'yinglar, bizani bollarimiz faqat nima ko'radigan. Boshqalar ham ko'radi. Qandoq ko'rsating yaxshilar. Dubitsillar chiqib qolishi mumkin-da. Voy, nimaga ko'rsatmadinglar yaxshilar deb. Pasti Abdulloh bilan teng ekanmi? Abdulloh. Uxti. Zo'r ekanmi? Buni besharasini. Tishlar ham vashi mushni ekan. Akulaga o'xshaydi. Yusufniki yashil ekan. Yusuf sizga yoqdimi o'g'lim? Zumrudmi? Yoqdimi sizga o'g'lim? Yo'g'itim yo'q bahtli. Abdulloh yoqtim olasiz. Bolalaringiz dard ko'rmasin. Bolalaringiz xursand bo'ldi. Rassa zo'r bo'libdi. Rassa zo'r chiqibdi. Rahmat Oyjon. Sevishki sog'asan. Bir go'xlashar ekan. O, eskisi o'dishi ekan hozir.
Ha. Oo, qala. Hozir Hagivagini fanatlar rosa birga video o'tkazdi. Mhm. Izi qolganda pochta bilan narsada keldik o'shani. A, unaqada. A, qarang, oyijon, unaqa naqshligini qilib berdi. Unaqa naqshli Louis Vuitton ekan, desa qarang. Louis Vuitton ekan, qani Yusuf sizda ham bormi? Tak, Yusufda yo'q ekan. Yusufki dişmanski ekan. Zor, zor, oyijon rahmat, zor. Bo'ldi, bo'ldi, unaqa qilma, yirtasanlar unaqa qilmalaring. Aqmalaring. Mana. Yo'g'idan ruba yo'yasan. Assalomu alaykum, qizlajonlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Bugun 19-fevral, mana onajonimni tug'ilgan kunlari va qaraylik qanaqa chiroyli qor yog'yapti, mashaalloh. Shunaqa chiroyli bo'lib ketibdi hamma joy, qaraylik. Vau. Qanaqasizlar qizlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Rosa sizlarni sog'indim. Anchadan beri video vlog olmadim. Xudo xolasa mana hozir video vlog olyapman. Mani kuzatishdan davom etinglar. Xitoy, mashaalloh. Улети, мир чудес. И там оставим. Красиво, да, везде стало? Слагаем уляши, да, там. Там на похоре водки, она мощная, да, у нас уже. Блин, мидя. Как мощная, да. Конкретный нож, вот, да. Bu da bize de yapsak olacak, korken miydi? No. Bugün havası uzgardı bakalım. Kızlar bize de şimdi kor kareli, kor yürgenimizi de resi gırçınla vattı. Travunla basıp, basıp, basıp yürümüzü. Hep şey zor. Uzu, yakın da bize keçe etme dedik ya, bu kor kep gitti, soğuğu açılıp gitti. Uyga kelib, o'pishim, ovqatlanib pishiramiz. Siz o'qimasiz ikki tayyorlash kerak. Juda ko'p tayyor tezga o'zganda. Xo'p, hamma qiz blogerlardan chiroyli shu qiz bilan yaxshi ko'raman, lekin nega Qozog'istonga jo'natdingiz? Yoshlik paytimda 2017-yilda qizlar hozir bugun Abdulloh tishini olmoqchimiz, uje tishi tushadigan bo'ldi. Da Abdulloh birinchi tishi bu. Inshaalloh. Hozir endi tishini olamiz. Qani videoga buni zapichitrit qilib sizlar bilan bo'lishib olamiz. Azizi yuming. Azizi yuming. Na, nima yuvan emas, yuvmas ham. Endi yumsa yaxshi emasmi? A, yo'q, ochgan. Voy. Yaxshi boylamamizda. Tegidan boylash kerak. Qo'rqmayapsizmi Abdulloh? Dubl dva qilamiz keldi. Abdulloh qo'rqmayapsizmi? Yaxshi ko'yapmasi? Oramaydi. Abdulloh o'sha o'zi televizorda ko'rganmidi shuna qop tashashganligini? Ha-ha. Mammi? Yo'q, Abdulloh ketdimi? Yusuf, Yusuf Abdulloh ketdimi? Bizning tishlarimiz hammasi shuna qolgan-ku. Kim yulgan? O'zimiz eshikka boylaydi. Agar qizlar sizlarni ham tishlar mashaqa boylab olishgan bo'lsa, like bosinglar va kommentariyada yozinglar. Qandabli unt. Yo'q, mana tegidan, tegidan anaqa qilib bo'lmayapti. To'xta, videoga olmay turgan. Ha, nima? Og'rimaydi. Ko'zingni yumgin, prosta og'rimaydi, qo'rqma. Og'rimaydi, atvichay Abdulloh. Qo'rqma, qo'rqma. Hech nima qilmaydi. Bunaqa olganmiz-ku ko'p bizi. Oldin bizga faqat shuni hozir o'zing sraz javob ber. Agar xolamasang, aytgin, yo'q, bo'ldi, xolamayman. Lekin keyin adadan so'ramayin, yana oling, oling deb. Hop. Bo'ldi, ana, bilmay qoldingizmi, ko'rdingizmi? Va. Bo'ldi, bo'ldi. Atas ardi. Oridimi? Orimadi, to'g'rimi? Va. Tishi yo'q ana, Abdulloh, gratis, tabriklayman, birinchi tishingiz chiqdi. Yusuf qani?
Qani, qani tishi, qani qidiringlar, qidiringlar. Yo'qotib qo'ymay, fe'l kelish kerak-ku. Qani tishi? Mamchi, mamchi o'tirib tushdi. Shatita, kisla. Это мам. Это мам. Мам спит, фея кормит швей и лека пингай. Хай. Entend? Хай, клот. Я скушу ванну. Entend? Я скушу хап. Хап. Я скушу ютон. Сей? Feya ska komma. Ошо. Vilken var det? Ska jag ner det? Det var ett tyhe место, men jag har uzum yazıp koyamam. Qizlar bilmadim sizlarga ko'rinmayaptimi, ko'rinmayaptimi, lekin bizda rosa bo'ron bo'yapti bor-u. Shunaqa yomon. Ham bu faqat hozir qor yog'yapti. Svet anaqa lampam ko'rsatgan. A, mana. Bu faqat qormi yo yomg'ir aralashtirib poylayapsizmi? Hozir qora. Mana ko'rmasizlarmi qanaqa shamol bilan bo'yapti. Vobshe bizda havo yomon. Aytgancha juda ko'pchiligingizlar rosa perejivat qildinglar. Rahmat. Shunchalik menga perejivat qilganingiz uchun. Hozir aytgancha odamlar esa shirinqat pishiryaptilar. O'sha ana rissi yoqatdi-da. Odamlar da men rosa perejivat qilmanglar. O'sha xon meni hali ham yaxshi ko'rar ekan. Yo'q, menku sizni har doim yaxshi ko'rganman. Men yaxshi ko'raman. Astag'firulloh. Lekin sizchi siz? Chalti yo'lchingga azgina qoldi. Yo, rostdan urarmi deysiz adasi? Shuncha yillar turadi-ku sim. Ha, o'shandan lekin o'shani ahamiyat qilmayman. Sim bilan mashinani bitta bo'yning to'tmachiq. Net etgancha shu simni eti hozir men simni bilasizmi? Men video rolikda ko'rib qoldim. Uje montaj qilib videoni joylaganingizda oxirida turib simni otib yuboribsiz. Ma shunchalik sizdan qo'rqqanimdan ko'zingizga ham qaramadim-da. To'g'ri. Qat'iy bo'lardingiz, ko'zingizga qaragan. Niyat, niyat gap unda emas. Prost aytmoqchimanki, men shunchalik qo'rqqanimdan ani qo'lingizdagi ipni ko'rmayman-da. Agar qo'lingizdagi ipni ko'rganimda men anaqa cho'zib o'tirmagan bo'lardim-da. Lekin qanaqadir siz meni urmaysiz-da. 100% o'zimga ishonib o'tiruvdim, chunki urmaganman-san. O'shanga-da. Endi menga ko'plar yozishdi deb, voy Oyshaxon, lekin sal qoldi sizga tortib yorishlari. Ya men urmayman. Da. Men urmayman. Odamimizni urmaydilar, lekin maslaga qizlar eti bitta gapni. To'g'risini mana mana o'zimni tajribamdan o'tgan gapni aytaman. Haqiqatan ular meni urmaydilar, urmaganlar, qo'l ko'tarmaganlar. Endi agar tam masalan, u bu joyga ketayotganimiz, kiyimim yoqmagan bo'lsa, yo alishtirmaymansan, tam maksimum davomda qo'llarimni davo borib alishtir deb itargan bo'lishlari mumkin jahl ustida. No, lekin tam urib, to'poslab unaqa narsa bo'lmagan. No, boshqa gapni aytaman. Ular to'g'rilarida. Meni ular mana shu Mamra umuman gaplashmasdilar. Umuman xuddi men hech kim emasman, men yo'qman. Hamma shunaqa bitta ikkita mashin insident bo'lganda gapiradilar. Sen mashinaqa-mashinaqasan, sen mashinaqa-mashinaqa qilding derdilar. I umuman men bilan gaplashmasdilar. Xuddi men uyda hech kim emasman, prizrakman-da. Umuman menga ahamiyat qilmasdan yo' deyman bilan qilardilar. I menga bu moralni psixologicheski ещё хуже было. Men u yerda undan ko'rasi men bilan urushib talashib menga gapirganlari yaxshi. Чем shunchalik meni o'zi anaqa qiladilar, shu daje men bilan gaplashishga ham ravo ko'rmayaptilar deb, men bu narsa qiyin edi, ko'rmasizlarmi? Hammani oilasida har xilda. Kimidir eri uradi, kimidir eri sokadi, kimidir eri bizani anaqa qiladi, kam ko'naqalar. Nima? Bizani podpishchiklarimiz edi. Da, ne? Uradiganlar. Ya, prosta endi har xil anaqalarni aytmanda, oilalarni. Shu shunaqa bo'ladi, lekin bizani oilada urib tepish bo'lmaydi-yu, no lekin bezrazlichi tipa bo'lsa, hech kim emassan men uchun, men senga vaqtimni ketkizganim, o'zim hurmat qilmadim degandek o'zlarini tutadilar. Bu meni yanada ham bishit qiladi. Oldinlari birinchi eng zo'r ignorda. Ignor. Boshida odamni zamichat qilmasanglar Bunda men negativ chiklarni zamichat qilmaganim deyman. Da.
Xuddi mannaqa agar ahamiyat berayotgan bo'lsa, urushayotgan bo'lsangiz jim tursa yoqmaydi-ku, kim bilan urushayotgan. Konkretno viskazat qilasizlar-ku o'zingizlarni, aytinglar tam pozitsiyalaringizni urushayotgan jim tursa, xuddi shunaqa-da bu. Kimnidir prosta zamichat qilmasdan yuraversangiz besit qiladi-da odamni. Shunaqa ma'nosi besit qiladi. Bu zo'r politikada bu. Lekin xotiniga unaqa qilish mumkin emas, deya adasi. Da? Konechno, voy, nima deganingiz? Damush. Da? Netdi. Osha bibi etdi. Osha bibi kadr orqasida turgan Osha bibi etdi. Xullas, mana shunaqa qiladilar. I bilasizlarmi, boshida menga shunaqa qilganlarida menga vashi holati bo'lib ketardim-da, o'sha eng erga tegganimda. Keyinchalik mana mana shu oxirgi yilda to'g'risini aytsam, mana rosa o'zim og'irroq bosishni o'rgatganlar. Masalan, u kimni ozgina chumovchilik bo'lsa, o'zimni qanaqa tutish strategiyalarini o'rgatganlar-da menga. Ancha o'rganib olgandim. Keyin o'zim nima demoqchi edim? Hozir masalan, men bilan urushib qolsalar, masalan, bu narsa ularga yoqmasa, men bilan mashinaga gaplashmasalar, bilaman shu mendan bir narsada nida bo'lninglar-da, kelganda va gaplashing nima, u yo bu yo deb ularga gapiravermayman-da, prosta ularga yoqmagan narsani men ham jim to'g'ilib yuraman-da, keyin ularning ham chiroylari ochilgandan keyin yana sekin gaplashib ketaveramiz-da. Ujan aytishadi-ku, eringiz bitta qarashidan nima xolayotganini, ila nima demoqchi bo'lganini tushunasizmi deb aytasizlar-ku. Lekin adasi eting ko'pincha bizda siz men nima xayolimda turganini aytolasiz haqiqatan. Unda qanaqa shuni topasiz? Men boshimdan bolaligimdan katta qilganimdan keyin bilaman-da. Yo, mana qizlar Alloh guvoh, men aldayotganim yo'q. Undaqa bir narsa o'ylab o'tirsam, ha, men shuni o'ylab o'tiribsanmi? Men bunaqa qilishingni o'ylab o'tiribsanmi deydilar-da. Masalan, nima? Bir payt buna qarab o'tirdim-da bir narsa. Adasi toping nima xolayapman hozir? Toping deyapman-da ko'zimga qarab turib. Sushi yegin kelyapti degandingiz. A ichimda sushi deb turgandim. Esizdami? Aslan u faqat yegin kelyotganini topaman-da men. Ну, конечно, adasi, men sizni pulingiz ishlatib, kiyim-kiyim, tilla pullarga ishlatmayman. Olsam arzon kiyim olaman, to'g'rimi? Arzon kiyim olasam? Nima? Siz yoki согласим emasmisiz? Musorga tashlar o'g'lim. Ha? Niyat musora o'tdamas-ku. Qani adasi, men siz bilan gaplashib, sizni xursand qilib, ovqatingizni ham birpasda pishirib olsiz. Da? Da. Xursandmisiz? Molodets. Siz zerikmang. Oshoxon siz bilan gaplashib tursin. Ko'ngiz og'rib qolmasin deb. Mana adamimizga yana ovqat pishiraman. Aytgancha adamimiz ishdan kelganlar, lekin shu ovqatni yeglari keldi va shu ovqatni o'zlari qotdilar. Ko'rdinglarmi, mana qanaqa erim bor. Bu degani men yomon xotin emasman degan, to'g'rimi adasi? Da, da. Yo, endi sizni quizni iskrinni yetingdi. Da. Shuna qilib, chiroyli qilib qizlarga ovqat pishiryapti. Protolasi mana bu yerda. Boshlandi. Landi, urush janjal. Nima qildingiz Abdullo? Ham boshdami yo'lda tik. Una qilsa bo'lmaydi, deya Abdullo, boring kechirim so'rab olib chiqing ukangizni. Hozir turing. Una qilsa bo'lmaydi ukani. Davay, turing-da, boring kechirim so'rang. Olib keling ukangizni. Tushundingizmi? Tez. Bol, akidan kechirim so'radilar. Qo'yib. Yo, belindan endi kechiring. Kechirim isma akani. Nima qilsiz, nima qilsa kechirasiz akani? Yo'g'ongi uyd. Uydan ketasizmi? Nima qaqa ketasiz? Kema nima qilaman siz ketsiz? A? Nima go'yar bu. Nima qaqa ketamanmi? Men keyin yig'layman. Yuzimni tushiraman, elva. Yo'q, men uyda o'tira olmayman, agar siz uyda bo'lmasangiz, yur bolam. Ketmang, xo'p? Yo'q. Ha, ey,
Yakan silu değil mi? Bana avukatlar yan pişip kaldı. Karıcı gürücü haşak iken de bilmiyim ben kanakı gürücü olgen. Bu Yasmin Risa geneken siz. De, basmati oluşumuza geliydik o. Bilmedim. Yasmin olmasaydım, hukattan Yasmin oldum. Karı yuvu gitti, kaşası çıkıp. Zaten yumuşakın adası bu gürücü. Gürücü buldu. Siz bana oyla boyla bilseyiz şirin gidin. Sen oyla boyla bakken kuyucu çıktı. Adası ma videoya olamazsın. Siz videoda maksimal derecede bana sevişizi korsatçıyız kere. Ben gelirken çünkü bakır biz adası. Şimdi edin Aşıkhan. Keçer bana sen çünkü katlı yapırdı. Ona kıgım, kıgım kemen geldi. Kısa bu miydi? Fatınege özü aslıdı. Ben? Bize yaxshi atnashing yana piyarit qilishimiz kerak adasi. Ha, o'tirib, ana garmoniyani ko'rsatishimiz. Sevgi, muhabbat. Sevgi, muhabbat, garmoniyani. Men seni sevaman, g'uncha labida. Shamo? Da, isidan menga shu she'rni aytgan desa. Ha, bo'pti, davay. Nimadir aytib o'tirishim shart emas mana videomizdan. Qizlar, mana ko'chani qaranglar, shunaqa sovuq, anti yax. Uf, toy vashchi gololyut. Bilmadim, hozir qanaqa boraman, magazinga borishim kerak. Chunki rosa har safar sushi yegani kirganimda, mana koreyski, kitayski magazinlarga ularni taxtali, chiroyli qoshig'i bo'lardi. Shunaqa yengil, shunaqa приятный suplarini, suplarini ichishga zo'r edi-da. O'shani rosa yegim kelardi, Amazonda ko'rib qoldim, bor ekan. Voy, voy, mana trasa yoqlab ketibdi-ku. Voy, mashinam yoqlab qopti, bechalar. O'shani Amazondan zakaz qilgandim, ketdi. O'shanga chidolmay ketyapman o'zi. Hozir bolalar uyda o'tirishibdi. Biz maktabga, o'qishga, bog'chaga bormadik. Adamiz uyda o'tiringlar. Ko'cha rosa sovuq, Oyshaxon. O'shaning uchun uyda o'tira qolinglar deb aytdilar. O'shanga bormadik. Endi hozir men chidolmaganim uchun hozir oldimizda-ku magazin, tez borib olib kelmasam bo'lmaydi-da. O'shanga hozir endi ketyapman olib kelgani. Mana qizlar, nihoyatda oldim. Ko'cha rosa gololyot, juda sovuq. Уже zo'rg'a yetib keldim, to'g'risini aytsam, men bittan вообще chiqa olmadim. O'z mashinam shu yerda turdi. Вообще qiynalib chiqib ketdim. И etga qo'ymaslikka qaror qildim. Sal orqaroqiga qo'ydim. От греха подальше deyishadi-ku. Endi zato xursandman. Oy. Qolgan narsam keldi. Hozir uyga kirib, men sizlarga uni nimaligini ko'rsataman inshaalloh. Yoplarmi keyin? Yopildi. Ketdik endi qizlar. Voy, yiqildim. Voy, mana bu yaxshi qaranglar. Gololyot. Sizlarda O'zbekistonda hozir qanaqa havo? Menga kommentariyada yozinglar. Sizlarda qanaqa havo ekan? Bizda yax, mana hamma joy yaxlab yotibdi, ko'rasizlarmi? Mana men bittan zo'rg'a chiqib ketdim. Chiqolmadim. Rosa aylanib, men bitta shu zo'rg'a chiqib ketdim, xullas. Juda sovuq. Yaxshi, odamimiz hech qayerga chiqmaydi, uyda o'tiringlar degan ekanlar. Qizlar, mana bizga keldi, ochdim hozir. Juda kichkina ekan, bu rasmda katta bo'lib tuyuldi. Bunisi kichkinaroq, bunisi вообще undan ham kichkina. Bodga choy qoshig'i ekan. Men uni suplani ichishga olgandim. Bo'lmadi menga. Bu vashi kichkina, bu menimcha vareniyalarga de yaxshi. Bu katta. Katta emas, kichkina bu. Qizlar, hozir onajonim mana kelyaptilar. Ko'rasizlarmi? Donni olib kelyaptilar. Donni hozir biz veterinarga olib boramiz, inshaalloh. O'sha ustidagi qanaqadir bitta tochka bor ekan, o'sha men yomon bespokoy chiqyapti. O'shaning uchun hozir veterinarga ketyapmiz onajonim bilan. Mana o'qishdan olib ketyaptilar. Donimni oldingizmi? Eshikdan chiqmadimi donchik? Yaxshimisiz onajon? Yaxshi kuzatib bordingizmi akam? Aytgancha akam hozir Parijga uchib ketdilar. Onam
yuvardılar. Ana obarib qo'ydilar aeroportga. Keyin mana donimni olib qaytib kelyapmidilar. Hozir endi tezdagina balinchaga olib borib, tekshirtirib, qaratib, oldirib, keyin yana uyga olib borib qo'yasizda yana. Hozir bizga keldingizda. Donimizni olib oldim, hozir veterinarga olib boramiz. Maşıttan da kursa çıkandı, hazır sorma. Veterinarni klinikada to'g'risincham birinchi martaman, chunki o'zimga ham qiziq qani, nima, qanaqa, har doim kinolarda faqat ko'rganman, o'shaning uchun balkim sizlarga ham qiziq deb sizlarga ham ko'rsatmoqchiman. Bu mana birinchi emas, kichkinaligimda ham bo'lgan, lekin hech qachon veterinarga olib bormaganman, kuchugim bo'lgan, don degan, to'ti bo'lgan, uni ham olib bormagan. Oh, tak. Mana hozir doktor aytibdi, bu o'zini yog'i, bu ish narsa emas. Ha, hamisi kelib qo'ya hamisda. I'm here to tell you. Lila Don, we call us Don. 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 Ja. Okay, the my intoxicated Don. D-U-N. D-U-N. Okay. Hozir mana veterinar aytibdi, bu o'zini yog'i, bu unaqa qo'rqinchli emas. Keyin sizlarni juda ham chiroyli, mana masalan, ozgina olib ko'rdi. Yaxshi boqibsizlar, juda tishlari chiroyli, o'zini tutishi rasa yaxshi, xursand. Lekin bitta narsa, уже 2 yil bo'pti. Bular 2.5-3 yil ichida o'zi o'lishadi. Hozir sizlar uni olib tashlasak bo'ladi, u unaqa yomon narsa emas. U yog' yig'ilib qolgan deb o'ylayapman dedi. Uni olib tashlasak bo'ladi, lekin uni olib tashlasak unga narkoz qilishimiz kerak. Xudoni kichkina operatsiya bo'ladi. Agar unga unaqa operatsiya qilsak, o'sha operatsiyani o'zi o'lib qolishi mumkin. Bekorga pulga ham kuyishi mumkin. Keyin yashashiga ham bari uncha ko'p qolmadi. Bularni o'zi yashashini shu 2 maksimum 3 yilgacha yashashadi deb aytibdi. Bo'ldi, endi shunga xos shunaqa deganiga $70 to'lab chiqib ketamiz. Zato ko'nglim xotirjam. Alloh oldida ham boqib, qarab, rostdan ham problemasi bo'lsa qaradim. İnşallah baribir, lekin o'lishini eshitib, bir yuragim yomon bo'lib ketdi. Endi o'zi ko'p yashamasligini aytganiga. Bo'ldi. Veterinarga ham borib keldik. Qizlar, men hozir balkondaman. Sizlarga hozir tort ko'rsatmoqchiman. Qareylar, ovsinam, akajonim kelib, qanaqa tortlarni bizga tashab ketishdi. Bobur akamning tug'ilgan kunlari 22 fevral dedi. Yemam naqa nodira asalim, menga naqa qulupnilarni qildilar. Osa yegim kelganda, shunaqa chiroyli qilib menga qulupnilarni qildilar. Rahmat, nodira, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Keyin hozir tegida yana makaronlar bor. Mana bunaqa makaron sochi zo'r qilishga shunaqa tamiga gap bo'lishi mumkin emas. Vobshe zo'r chiqqan. Hozirga ko'rsatdim, uzr so'ranglarim o'qib ketyapti. Mana pastda esa mamnaqa meduvi qilganlar, ovsinim. Yemamnaqa makaronlar. Hozir olib kelib ko'ring. Makarons. Vobshe zo'r chiqibdi, Nodira. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rassa zo'r bo'pti. Rassa menga yoqdi. Xullas, men bordim veterinarni klinikaga, Abdullo. Ular nima deydi? Ular aytishdi. Xotin to'ftin ham. Yo'q, eshitdingmi hozir? Aytaman, siz eshitingda. Ular aytdi, doktor aytdi. Doningiz sog'lom, don yaxshi. Bu prikka katta bo'lganida, ya'ni uje yoshi katta bo'lib, gammal to'sib xamyak uchun 2-3 yil uje katta ekanda, gammal hisoblanar ekanda. Bu etdi. Agar biza hozir o'sha prikkani operatsiya qilsak, operatsiyani o'zida o'lib qolishi mumkin dedi. Bu juda katta pul dedi. Endi qanaqa katta pul? Jeta $200-$300 turadi, faqat operatsiyasini o'zi dedi. O'zi pasishchenyasi $70 ekan. Xo'p, biz unda birinchi test qilamiz, nimaligini bilamiz, keyin uni operatsiya qilib, narkoz berib, uxlatib, kesishimizga to'g'ri keladi dedi. Lekin
Sizlarni men hammakilar uje yoshi katta ekan, uje tvorku, to'g'rimi biz bilan yashayapti. Uni uje yoshi katta bo'lgani uchun uni yoshi katta bo'lgani uchun yaqinda o'lar ekan. Nechidir oy yana yashirgan o'lar ekan, lekin uni o'lishi o'sha prikkani ustidagi narsasini dipmas ekan, uje qari bo'lgani uchun o'lar ekan. U etdi shunaqa deb. Lekin buni ko'rinishi, tishlari, qo'li, takoy ani harakatchanligi juda ham yaxshi, juda ham aktivniy deyapti. No, bularni o'ladigan vaqti ham uje sizlarnikini o'ladigan vaqti ham uje ozgina yaqinlashib qopti. 2 tus yana nechidir qanchadir oiladan keyin o'ladi deyapti. Uni olib tashlamadi, uni olib tashlamas ekan, u o'zidan shunaqa kelib chiqadigan qanaqadir yog' dedi. Qizeti, men buni yog' deb o'ylayapman dedi. Nima ketdi pomishka? Hozirmi? Xo'p, nima deysiz? Agar mabodo don o'lib qolsa, siz yig'lamang, qiynalmang, xo'p? Ular katta shunaqa vozrusda o'lar ekan. Qiynalmaysizmi? Tebe jalko, da, dona? Ну ничего страшного. Ay, mishka. Yo'q, hali o'lmadi, hali xudo xolos yana ko'p yashaydi. Nu ular. Qayerda pomishkani? Xo'p, hozir ko'rsatib. Siz oldin yuzingizni yuvib chiqing. Qizlar, qaranglar, men bilmagandim. Bobur akam hozir boksga qatnashadigan perchatkalarini qarasam, Yusuf bilan Abdulloh yopishtirib qo'ygan ekanda, mana u eskirib ham ketgan, yangi emas-da. O'sha uchib ham ketgan. Issi bolalarini yaxshi ko'radilar-da. İlohim, hamma dunyodagi farzandlar ota-onasini mehrida, ota-onasini bag'rida, ota-onasi sevib, sevilib katta bo'lishsin ilohim. Ko'rib rasa xursand bo'lib ketdim qanaqadir. Xursand bo'ldim-da, shunchalik adamimizni bolalarini qatta yaxshi ko'rishlariga. Endi o'zingizlar ham bilasizlar, bir xilga otalar bor. Bolalarga ozgina be'tiborliklar ham bor endi. Isključeniya qilmaymiz, endi shunaqalar ham bor, to'g'rimi qizim? Shuning uchun agar sizlarni xo'jayiningizlar farzandingizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'rsa, unaqa erli qadrlilar. Axir ota anu nima deydi? Bitta Feriday serialida eshitgandim-da, meni onam juda katta ответственность olgan. Chunki meni onam menga angel xranitelni tanlashga undi, to'g'ri, meni onamda bo'lgan va rahmat meni onam menga juda ham yaxshi angel xranitelni tanlaganlari uchun deb. Men ham alhamdulillah juda xursandman, shu mana bolalarimni angel xranitili bizani adamimizni alhamdulillah. Hamma dunyodagi farzandlar mehr, muhabbatda qotdi bo'lsin ilohim. Hozir biz Abdulloh bilan o'tiramiz, Yusuf uxlab qoldi. Qizlar, agar eslida bo'lsa, esladam maslaga etdim, serum olishim kerak, serumim qolmapti deb. Anasi xursand bo'lib ketdim. Endi o'zimga serum olmoqchi edim, uje qolmagan edi. Yig'imdan qarasam, mana mailimga pochta keldi. Ochib qarasam, o'qisam menga Hiccup Shvetskiy bitta bloger qiz, bilmadim, menimcha bloger bo'lsa kerak, qarasam YouTube'da kanali bor ekan, 300 mingdan ortiq podpiskasi bor ekan. Hiccup degan brendni Shvetsiyada ishlab chiqaribdi. U uxodiviy kosmetika qilar ekan. Xuddi esladam, Bianca Ingrosso deb aytdim-ku, ana Kayakasinaqa uxodiviy kosmetika oldim deb. O'shniga sifat qiz ekan, men bitta hozir rasmini qoldiraman. U rasa zo'r serumlar sotar ekan. Qarasam, menga pochtaga senga sovg'a qilmoqchimiz, $150 mahsulot olsang bo'ladi mutlaqo tekinga, mana shu promokodni yozsang senga tekinga yuboramiz deydi. Okey, mayli dedim, qarang, blogerlikning plus tomonlari juda ko'p. Xullas, menga bu mahsulot, masalan, yolg'on gapirmayman, bularni men sotib olmadim, bularni menga tekinga yuborishdi. Hozir ochib ko'rsataman ichida nimaligini. Xullas, ichida men serum oldim, sprey oldim, xudo xolisi bularni men ishlataman, sizlarga ko'rsataman va o'zimni честный отзывымы sizlarga aytaman. Hozir men ochib ichida nimaligini sizlarga ko'rsataman. Mana qizlar, mana mashi hamma narsa menga mutlaqo tekinga keldi, promokodi bor edi. O'sha xolagan narsamni 1.5 ming kron, o'zi 1.5 ming kronga mahsulot olsam bo'lar ekan va mashi hammasi 1.5 ming kron bo'ldi. Bunaqa sprey oldim, anchadan beri o'zi sprey xolayotgandim. A yo, bu sprey emas, bu umivalka, ani Kayanik uje menda ozgina qovatdi. O'zimga mana shunaqa umivalka, ani yuzni tozalab yuvishga takoy zo'r ekan, ani issiq sel takoy penka chiqar ekan, mana shunaqa yoqdi menga, shuni oldim. Mana bu uchalasi serum, mana bunaqa serum ekan. Night serum, blue tense oil, buni esa
Bu kunduz kumarımcı sürüşke. Bu ise keçik payıydı da adışmasam. Bu glow bo'lgan anaqa qiladi yuzingizni yaltiratadi. Menga yoqadigan effekt beradi. Keyin mana bunaqa narsa ham bor ekan. Buni ham Honey Glow Priming Moisturizer ekan. Ishlatamiz. Buni ham bu reklamani anaqa Instagramga kirdim nima ekan biladi. Buni mana ikkalasini bitta qilib ishlatsa yaxshi bo'lar ekan. Kechki payt ayniqsa tavsiya qilishyapti. Mana bunaqa yuzga sprey oldim. Yuzingizni svejiy, zo'r vitaminlarga boy bo'lib yurasizlar. Xudo xolisa men mana mana shunaqa Hiccup degan brend ekan. Bilasizlar, men Shvetsiyaga to'g'risini aytsam ishonaman. Tim bo'li bu shvetski brend, Shvetsiya mahsuloti ekan. Men ishonaman, hammasi zo'r bo'lsa kerak. No, lekin baribir men hamma shu serumlarimni ishlatib, sizlarga chestni o'zivimni aytaman inshaalloh. Kutinglar. Hozirgi bugungi mana video rolikim tugadi. Iltimos bizani like bosinglar, kommentariy qoldiringlar, video rolikimizni tarqatinglar. Sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Bizni kuzatayotganingiz uchun kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bizni oilamizni yaxshi ko'rib kuzatayotganingizga rahmat. Endi esa biz sizlar bilan xayrlashamiz. Allohga omonat bo'linglar qizlar. Hayr deng. Hayr. Hayr qizlar deng. Hayr qizlar. O'rtoqlar hayr deb qo'ying. O'rtoqlar hayr.